Aka, qancha deyapsan o'zi? 12 ming. Voy. O, sotolmaysan. Sotolmaysan, maysan. Sotolmaysan. O, bu narxingda hayotingda sotolmaysan. E, Rashid aka yaxshi narx qildi. O'ylamasdan berar ekan. Uni ustiga moshinang eski. Barakasini olgin. Hamma joyga Xitoy moshin kirib oldi. Tezroq sotsang, sotib olgin. E, agar sotmasang, bir joyingga moshinangni tiqib olgin. Ya, to'xtang, aka, siz kimsiz? Dallolman, ukam. Ya, o'ldi, dalolam bor. Tavba qildim. A, bunga nima bor? Sanga maslahatim, do'stim, avto e'londa sot. Ilovasida zo'r narx degan bo'limi bor. Xohlasang sotasan, xohlasang olasan. Ilovani o'zida sotasan, uyda mazza qilib yotasan. E, rahmat, aka, maslahatingizga. Endi mashinamni avto e'londa sotaman. O, sotolaman. Moshinchamni sotolaman.